Shu adam boshlagan xayrli ishni man o'zim davom ettirib ketmoqchiman. Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizdan Spark so'raganlar juda ham ko'p bo'ldi. 8 ta Sparkni оптом narxiga, arzoniga qo'yib yuboramiz. Mana, bismillahir rohmanir rohim. Birinchi mashinamiz qora Spark, 2022-yil, 51 ming kilometr yurgan ekan atigi. Краска lari 100% toza, наворот lari bilan 9100 dollarga beraveramiz. Keyingisi oq rang, 2022-yil, 45 ming kilometr yurgan, yurganlari kam. Buni narxini 8600 dollarga beraveramiz. Bitta пятно si bor, kichkina. Мокрый Sparkimizni 2020, 110 ming kilometr yurgan, калинка sida bitta пятно si bor, bo'ldi, qolgan joyi top-toza, наворот lari bilan 6800 dollarga beramiz. Mana, ayollarimizga mos keladigan rangda бордовый Sparkimizni 2019-yil, 103 ming kilometr yurgan ekan, 5700 dollarga beramiz. Avtomat коробка. Mana, стальной rangda 2011-yil, 407 ming kilometr yurgan mexanika Sparkimizni 3500 dollarga beraveramiz. Mana, yana bitta oq Sparkimiz, 2011-yil, mexanika, metan gazlari bor ekan, наворот lari bilan 3500 dollarga beramiz. Mana, keyingi Sparkimiz 2015-yil, 280 ming kilometr yurgan, metan gazlari bilan, Black Piano облицовка li qo'yib, наворот lar qilib qo'yilgan mashinamizni narxi 4100 dollar. Mana, навороченный Spark qarayotganlar uchun 2019-yil, 180 ming kilometr yurgan, metan gazlari bilan, RS облицовка lar bilan, to'rtta balonlari bilan, полный наворот lar qilingan Sparkimizni, bu Sparkimizni 4200 dollarga beraveramiz. Esinglarda bo'lsa, adam boshlagan xayrli ishlari bor edi. 13 ta mashinani olganlardan bittasini g'olibni aniqlab, shu Matizni bonusiga qo'shib beramiz dedik. Shu 13 ta mashinadan 12 tasi sotilib, bitta donasi qoldi. O'sha mashina sotilgandan keyin hamma shu 13 ta mashinani olganlarni chaqirib, baraban orqali aniqlab, g'olibni mana shu Matizni, xudo xohlasa, topshiramiz. Shu adam boshlagan xayrli ishni man o'zim davom ettirib ketmoqchiman. Xudo xohlasa, shu mashinamizni, yaxshi holatda turibdi. Shu mashinamizni adam bilan birgalikda g'olibiga topshiramiz. Sparkni qanaqa rangidan qarayapsizlar? Qorami, oqmi, мокрый mi, бордовый mi, стальной mi? Sizlar uchun assortimentlarni tayyor qilib qo'yganmiz. Kelinglar, yaxshi narxda xarid qilinglar, baraka topib, duo qilib haydab yuringlar. Nima deymiz? Bossamiz. Mustang Avto, eng ishonchli hamkor.